Ko'pchilikka ma'lum, yangi tahrirdagi yo'l harakati qoidalari 2022-yil 1-maydan boshlab amalga kiritiladi. Ushbu qoidalarning 1-ilovasi 6-tur servis belgilarining orasiga yangi yo'l belgilari qo'shilgan. Bular 616 cho'milish havzasi, 617 ichki ishlar bo'limi, 618 radio aloqasi, 619 jome masjidi, 620 cherkov, 621 ibodatxona, 622 temiryo'l vokzali, 623 aeroport, 624 bozor, 625 turistik axborot markazi, 626 qo'riqxona, 627 manzarali joy hamda 628 me'morchilik yodgorligi yo'l belgilari qo'shilgan. Ushbu yo'l belgilari haydovchiga yaqin orada tegishli obyekt borligi haqida oldindan ma'lumot beradi. Haydovchi belgida aks etgan masofa ko'rsatkichi orqali obyektgacha bo'lgan masofani osongina bilib olishi mumkin.